Ay can, deme bor bozorda kız kinalip gidemiz ısın. Ne işte sakın edin. Bozor, onayın bozor her daim gidin. Menge karayım. Ay can, o da mı köpüge ne karayım? Menge karayım, bu da soğudalaşsa boladı. Dukanınızda kim soğudalaşadı siz bilen, ey? Az gelin narsalarını bir aladan ovarlayıp, uşa dukan gibi ise boramız. Ay can, dukan salkın, komfortlu. Anı arabaçalarını alıp, kırıgı narsı istenilir, importin kaçısı narsalı boladı de. Menge karayım, bu yapırmayın. Birinci bana etkenim boladı, kendin siz bir oyla koyarım. Harmeyle, harmeyle. Assalamu alaikum, salamat mısınlar? Başı kelinimiz bilen, kaçan karısı talaşkenimiz talaşken. Kelinim konfor joylanı kalıydı, ama bir konca joylanı kalıydım ben de. Hazır kelinimi bazar kap geldim. Az yine bazar kılışı örgütüydü ama. Ruz var geldim daha apkırıp, bu nime gerek, nime yok, nime ap koyuş gerek, nime satı alış gerek, nime sürep alış gerek. Hullas, nime bu gendeyim, ruz varı örgütmakçı ben. Bozorga keldik o'rtalar. Biz Farhod dehqon bozoridamiz. Kelin poşam, optolada yuraveringlar. Achkilarda ko'zlarini atrofiga ajin tushib ketarmish. Oyjon, yuring. Xoliga narsa izob beraman, korzinkaga boring deyman. Men ham sizga bozordan xoliga izob beraman, jonim. Men aytganim bo'ladi. Nima dedinglar? Sumkangizni qattiqroq ushlang. Sumkalarga ishqvozlar ham bor bozorda, tushundingizmi? Unda oldingizga olaling. Biz bozorga ketdik. Ro'zg'or qilamiz. Yuringlar bizlar bilan. Hamma qanday? Kim sumkamga tiyadi? Mani sumkamni ham salmakkamroq ushlab olasiz. Tushundingizmi? Man so'rab turaman, siz pulni shaklida sanab turasiz. Tushundingizmi? Nafsim buzuq nima deyin, hisob berasiz. Hammasini olib beraman. Faqat mana o'chida bor-ku. Hech narsa qilmaydi. Bu go'sht shida. Ha, yeganda mazza-yu, xomida yomonmi? Assalomu alaykum. Xormaylar, charchamayapsizlar. Nimani go'shti bu? Qo'y go'shimi, mol go'shimi? Qo'y go'shimi? Ha. Sal yog'i ko'proq ekan, ha? Ay, sog' bo'ling, rahmat. 65 ming kilosi nech pul bo'ldi? 65 ming. Yaxshi. Xormaylar yigitlar, charchamayapsizlarmi? Assalomu. Tovuq nech pul bo'yapti? Ha, 24 ming. Bitta butun tovuq. Nech kilo chiqadi? Kilosi 24. Ha, bu 1 kilodan ko'p-a? 1 kilo chiqsa, 1 kilo deylar. Bu alohida qilingan qanotchalar. Kilosi qancha bo'ladi? Bu qanaqa tovuq? Ana yangi tovuq. Yo. Bu yangi tovuq. Hozir aytaman, boqilgan o'zimizni jaydari tovuqlarmi? Brollerlarmi? Nima u broller oyijon? Broller bu yo'q joydan bor qilish degani. Nimadan nima qilishgan? Rahmat ukajonim. Guruchlar necha pul bo'yapti, xormaylar-yu? Kimlar bor bu yerda? Narxlar yozilgan ekan oyijon. Menga qarqi bor guruchlarni. Ro'zg'orga eng yaxshi guruch o'zi alanga deyishadi. Lekin men lazer guruchni yaxshi ko'raman jonim. Ajo kajikada shuni tayyor turganini olaman, ketaveraman, yeymiz. Ha, o'sha tayyor turganini ichida qanaqa guruchligini siz bilmaysiz-ku, mayli lazer deb solingan, lekin uni ichida toshi bo'lsa-chi? Yoki bo'lmasam bir qurti bo'lsa-chi? Ajo, kajikada shuncha guruch olsam, bormi tozalamaganman? Hali bular tozalash kerak. Hamma narsani ushab ko'rib olish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, xormay, yaxshimisiz, ukajon? Charchamayapsizmi? Guruchlaringiz narxlarini yozib qo'yibsiz. Xo'p, alanga 17 ming, nukus 15 ming, lazer 15 ming. Yaxshi, alanga 15 ming. 17 mingligi. Yo'q, borgandan keyin tozalash. Yaxshiroq shekil, ha. Ha, yaxshi. 15 mingligicha aralash ekan, ha? Maydaroq ekan. Lekin bilasizmi, mana mehmonlar kelganda oshingiz dirkillab tursin desangiz, bunaqa butun-butun guruchdan olish kerak bo'ladi. Endi o'zimizga bo'laveradi. Mana bunaqasi. Mana bunaqa. Shovlar, mastavalarga mana bunaqa guruch olsak bo'ladi. Hozir guruch olmoqchi edik, ukajon, men juda lazer yaxshi ko'raman-da. Lazeringiz 15 mingmi? Eng yaxshisi nech pul? Yaxshisi yo'q, o'zi aslida nech pul bozorda? Eng zo'ri. Ko'rdingizmi? Xo'p, qani men hozir kelishga harakat qilaman. To'xtang, bitta arava topib olinglar. Qo'limda ko'tarishga belim og'riydi, aynaniy. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, jonim? Nega yig'layapsiz? Oy bola bilan ham bozorga kelib, bu jonlar keliningiz qani? Assalomu alaykum. Keliningiz qani? Shukr. Yoningizdami, oy jonim? Baravar ichida bozor qilishni o'rgatishga. Bu oshalib, buni suv ichkisi kelyapti shekilli. Suv beringlar, ha. Jonim bo'lsin. Bozorlarni shu yoshidan o'rgatib turinglar bolalarga.
sağ bo'linglar. Rahmat, sağ bo'linglar, rahmat. Chiroyli ekan ranglar o'zi. Qarang, taxlaganini qarang, voy odam. Bu nima o'jon? Bu baqlajon. Baqlajonning eng shirini mana mana shu turi bo'ladi, mana shu dumaloq turi. Siz ko'rib oling shuni. Ana. Voy biron narsa dumalasa bozorda xaridori kelyapti, qo'yavering deb qo'yishadi. Baldarskin do xaridor kelyapti. Mana mana shu baqlajon eng shirin baqlajon bo'ladi. Nima uchun? Dumaloq bo'lgani uchun? Dumaloq bo'lgani uchunmi? Nima uchun bilmadim, lekin buni har holda taxiri kamroq bo'ladi. Buni o'sha ekranlarga uyda mehmonlar kelganda pishirishlarga mana shunaqa ishlatsangiz zo'r bo'ladi. Xormi, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Baqlajon nechta? To'rtta kinosi. Kinoda nechta chiqmoqda? 2-3 ta. Karomlaringiz nechta? 1.5 ming. Sotdikmi? Qovoqlaringizchi? Voy jonim, men bozor qilsam sizlarga qovoq beramiz. Assalom o'zim. Kartoshka nechta? 2.5 ming kino. Piyoz nechta? Piyoz 1.5. Ana. Bolgarskiylarimiz. Sal qimmatlashibdi. Xormi, rangi qizil. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Tuxumlaringizni hammasi minsindami? Minsindami? 900 ming. Hop, men bitta narsani hech shu paytda ko'rmagan ekanman. Nimaga tuxumlarning rangi 3 xil bo'ladi? Mana qarang. Ha, o'ziga qarabmi? Oq tuxum bor, pushti tuxum bor, oranjoviy tuxum bor. Bu masalan, yoshligimizda juda qiziqardik, katta bo'lib nima qiziqmayap ketdim biz. Mana bu bedana tuxumlaringiz qanchadan? 500 so'mdan donasi. 1000 so'mdan katta tuxumlaringiz. Juda ham yaxshi. O'zingiz joydar to'g'ilgan tuxumlar bormi uyda boqiladiganlar? Men xalayman. Lekin kerimasi yetib qo'yay. Uyga oladigan bo'lsangiz joydar to'g'ilgan tuxumlardan olavering. Mana endi qolgan o'ylaringizdan bo'ladi. Mana endi inkubator tuxumlarida hozirgina qanaqadir tuxumga ham o'xshamaydi, rezinka kelsa o'sha qoladi jonim. Lekin nima bo'lganda ham u pishiruv barobarligida ishlatsa bo'ladi. Lekin juda joydarini topa olganingizda olsa bo'ladi. To'g'rimi ukam, nima dedingiz? Ammo bedana tuxumni har kuni oborib bolalarga bitta-bitta ichirish kerak. Buni pishirib yedirish kerak. O'g'il bolalarga ayniqsa foydasi katta buni. Joydar tuxumlar nimaga bo'lmayapti? To'g'ri qirilib ketmadimi shuqala? Ha. O'sinada bo'lgan. O'sinada bo'lgan. Ha, ichkarida bormi? Bo'ldi. Tarvuz kimdan? Tarvuz olamiz. Tarvuz kimdan? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tarvuzlaringiz nechta? 10 ming so'm. Kilosimi yo donasi? Ha, donasi. Bitta shu xonagani hisob qilib turamizmi? Arzonroq berasizmi? Lekin to'g'ri aytyaptilar, o'zingiz o'stirganmisiz buni yoki sotib oldingizmi? O'zingizlar Polizdan olib kelgansizlar. Lekin bir narsa aytmoqchiman, ilohim mana shu tarvuz qo'yinchilarga Allohim sotuvlariga baraka bersin. Chunki buni mehnatidagi og'ir mehnat yo'q baribir ham. Kecha yaqinda bir ko'rib qoldim, ko'zim tushib qoldi. Mana uni mana 17 mingga olib ichasizlar. Lekin mana bu tarvuzlarim mana 5 mingdan. Bu foydasi bor, qoni foyda, lekin nimaga shuni yemaysizlar degan bir video kelib qoldi. Haqiqatan ham lekin. Mediatsiya aslida 12 ming og'ir. 10 mingsiz og'irniyam. Hisoblasdan o'ylanga mana 7-8 bor narsa. Yo'q, lekin 10 ming, 5 ming menimcha buni foydasiga zo'r bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men bilan qarang, chiroyli taxlangan degani. Mana bozorlarimiz ham rivojlanib ketgan, do'kon deysiz. Ana bozori ham go'zalligini ko'ryapsizmi? Ana yana bitta cho'zinchoq baqlajon ko'ryapsizmi? Voy, manaqa qarang. Rasm yomonmi? Voy. Shunda bir Instagramga qo'ygan. Telefon chiqdi, balo chiqdi-da. Na katta sana kishisini qaytara olasan telefonni. Haqoq qo'yasiz baqlajonlar bilan. Baqlajonlar bilan rasmga olmoqchiman. Instagramda qaynanasi chiqib turibdi baqlajonning yonida. Ey, menga qarang. Kelib boshladim. Xo'p. Voy, tovba. Quloqsiz quloq. Men ketdim, bozor qilmayman. Kardir anaqa. Ketdim men. Ojon, bozor yoqib qoldi menga. Qovun nech puldan? Qovunlaringiz. Nech puldan? Eng shirin qovun qaysi qovun? Obnovat. Obnovat nech pul? Bozor 15 ming, 10 ming, hatto 15 ming. Bitta o'rtachasidan bitta so'ying men, bir ko'ray mazasini. So'ying. Yo, so'yilgani bormi? Oyjon. Oyjon. Meva chevalar ham tekshirilgan bo'ladimi? Ha, tekshirmasa bozorga kirgizmaydi, voy. Hammasini tekshirib, mana bunaqa dokumenti bo'ladi mana. Ko'ryapsizmi? Orasiga qo'yib tur mana. Thanks. Bu ruxsat berildi, toza, svejiy deyilgan. U irgan,
xohlagan mevani olib kirib sota olmaydi bozorda ham, to'g'rimi? Bugungi mavzuyimiz esa mavsumiy mahsulotlarga bag'ishlanadi. Poliz ekinlari orasida eng mazalilaridan biri bu qovun hisoblanadi. Qovunni ilk marotaba eramizdan 2000 yil avval qadimgi Misrda yetishtirishgan. Qovun o'zida ko'pgina vitamin va antioksidantlarni saqlaydi. Shu bilan birga qovun qon tarkibini ham yaxshilaydi. Ozish bo'yicha qovun foydali mevalardan hisoblanadi. Aslida ko'pchilik qovun insonni semirtiradi deb o'ylaydi, ammo unday emas. Qovun kaloriyasi kam mahsulot bo'lib, qorinni uzoq vaqt davomida to'q tutadi. Uning zararli taraflari ham yo'q emas. Qovun o'zida ko'pgina shakar moddasini saqlashi sabab qandli diabetga chalingan bemorlarga iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Qovun hazm bo'lishi qiyin bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Shuning uchun ham uni har xil ovqatlar bilan aralashtirib yeyish tavsiya etilmaydi. Xo'sh, bir kunda qanchagacha qovun iste'mol qilish mumkin? Sog'lom odam uchun qovunning bir kunlik me'yori 300-500 gramni tashkil etadi. Ammo uni bo'lib-bo'lib yesangiz ham hazm bo'lishi osonroq kechadi. So'nggi 2 daqiqada sizlar bilan qovunning foydali xususiyatlari haqida ajoyib ma'lumotlarni bo'lishdik. Bizda hozircha shular. Bir mazasini ko'raylik. Siz do'koningizda so'yib beradimi shunaqa qovunlarni? Yo'q. Albatta so'yib bermaydi, xo'pmi? Mana bozorda mana yeb ko'rib mazasini bilib olasiz. Pishira bo'lamiz ko'ajon? Voy voy. Pishira bo'lsangiz anta mana Amma yoqda suv ko'rasan. Qani, qo'llaringizni yuvib olasiz, shuni saqlang. Endi qo'lim shirib bo'ladi deb endi shu ham bahonami? Uni ushlab turing. Ah, ah. Juda ham zo'r ekan. Qo'llarga kelib qolinglar. Shunaqa asal, shunaqa mazza shirin. Chinnaka. Yaxshi ham shu O'zbekistonda yashaymiz, qovun tarvuzlariga yetadigani yo'q. Biz ham mazza qildik, endi po'chog'iga qo'yinglar ham mazza qilib. Xo'p, o'sha kesilganingizni ham berasiz. Yana bitta butun berasiz uyga, xo'pmi? Bir mazza qilib uyda kechqurun ovqatdan keyin shabadada bir qovunlar yeyin. Tarvuzingizdan ham ikkita qo'shib olasiz. Bering bu kesilgan. Rahmat. Oling endi qolganini. Necha pildan beribsiz qovunlaringizni? 10 mingdan beribsiz. 10 mingdan ikkita qovun, 10 mingdan ikkita tarvuz, ha? Xo'p, to'rttasi 40 ming bo'lar ekan. 35. Hozirsiz? Aynan, aynan. Assalom. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, bozoringizni bilsin. Rahmat. Kejonim, bizdan keyin kelib, mana optimiga oladigani kelib ketsin bizdan keyin. Sog' bo'ling, rahmat. Yo, bo'ladi. Ko'p ishlatmang, salafanni ham kerak bo'ladi. Rahmat. Ko'taring, mana buni ham ko'taring, qani yuring. Mana bir kashta qani yuringchi, mana bir ko'ringchi. Voy, voy, bozorlar yarashsa, kelinimga bozorlar yarashsa. Bu yerda biranta bir aravacha yo'q. Topamiz. Yuring, ungacha ko'tarib turasiz. Mana belim og'riydi. Mana belim og'riydi. Non olamiz, keling. Kim bor? Bu nima kosacha? Nolinglar nech pul yigitlar? Bu non nech pul? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chaqada vatan, g'arib 5 ming. 5 ming so'mdan voy, muncha chiroyli. Qaysi nondan yeysiz? Qaysi birdan oling? Oddiy non. Mana kosacha nimaga oyijon? Yo, bular. Yig'inlarga bir anaqa yasashadi-yu, shunaqa lochira patir deydi-da endi buni. Yesa bo'ladimi buni? Ha, buni ham yesa bo'ladi. Bu noningiz qancha? Bular 5 ming so'm. 5 ming so'm. Yaxshi. Qaysi nondan yeysiz? Qaysi birdan olib bering. Qo'y, o'lmasam shunaqa yegisi keldim. Yo, bu shirin o'ziga yarashadi, endi lochira patir deydi. Bitta bundan bering bizaga. Bitta chig'atoy patirizdan bering. Rahmat, jonim, sog' bo'ling. Xo'p, 5 mingdan 10 ming bering. Kelin pasha, 10 ming berib oling nonga. Qaymoqlar bilan mazzada. Juda ham shirin. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Ketdik. Pomidorga boramiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi bo'lsiz. Pomidorlaringiz nechi pul? 10 mingmi? Mana bu anaqa. Nima edi? Rozuringlar. Rozuringlar. Bu qachongi? Bugungimi? Ma bola bularni tiyilari oqarib yotibdi. Bu yerdan oling. Bu yasi. Bu yerdan. Bu yerdan. Hozir olamiz. Sheringlar nechi pul jonim? 20 ming. 20 ming. Bodringiz nechi pul? Bodring 15 ming. 15 ming. Hamma sifatli yaxshi. Xo'p, jaydar pomidorimiz 10 mingdan. 10 mingdan. Yusuf pomidorimiz 15 ming. 15 ming. Menga jaydar pomidordan bering 1 kilo.
Aldınız mı? Yeb ko'rsam maylimi? Yeb bo'lsa ikkita yeb ketsa bo'ladi. To'g'rimi? O'zi bilan o'zi oladi. Bular internetdan chiqmaydi, ko'rmasinami? Unga bozor ham kerak emas, shosha kerak emas. Tayyoriga do'konga borib, do'kondan olsa bo'ldi bular. Ertaga ko'ramiz, shu to'rtta bolali bo'lsin, bolalar katta bo'lsin. Topishdan orqaga ketsin, ana o'shanda ko'ramiz. Bozordan zo'ri yo'q baribir. Yana bitta maslahatim. Bozorga kelgan xaridorlarimiz, bozorchilarimiz ko'pincha ahamiyat beramiz, bir-biridan sal tanishayotgan bo'ladi, urushayotgan bo'ladi. Xushmuomala bo'laveringlar, yaxshi gapiringlar. Sotuvchiga ham xushmuomala bo'laveringlar. Hatto sizlarga yordam beradigan, araba tortadigan yigitlarimizga ham xushmuomala bo'laveringlar. Iloji boricha, imkoniyat qadar ularni sizlarga ko'rsatayotgan xizmatlariga rozi bo'lib, haqlarini to'laylar. Ular ham bolam, chaqam, farzandlarim, uyim, joyim deb yurgan insonlar. Ular sog' bo'lsin. Siz qanchalik xushmuomala bo'lsangiz, shunchalik narx-navodan yana pasaytirib sizga yaxshi bo'lib, chiroyli qilib narxlarni qilib berishadi. Ular sog' bo'lsin. Dehqonlarimizni omadini bersin, bozorini bersin, sog' bo'linglar. Nech pul bo'ldi jar? 55 ming beraman. 50 ming. 60 ming bo'ldi. 50 ming. 50 ming. Rozi bo'ling, 50 ming. Rozi bo'laman, opa. Ko'rdingizmi, jonim? Sog' bo'ling. Bozorni qani to'dalashamiz, o'rgatdi. Sog' bo'ling, jonim. Rahmat. Qormanglar qizlar, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Qormay. Dehqonchilikmi yoki kimdandir olib sotasizmi? Olib sotarman. Jon, sog' bo'ling. To'g'risini aytgan zo'r-da baribir. Hech pullar kartoshkalar. Kartoshkalar o'ziga qara. 4,5 mingdan 6 minggacha kartoshkam bor. Kelin, sizga aytuvdim, nabo. Ha, mana shu qizil nuqtali, qizil xonli kartoshka deydi-ku. Eng shirin kartoshkalar shu to'g'rimi? Bu bekorga chiqmasdi buni. Masha joyda shira kirib ketgan ichiga. Shira kirib ketgan. O'zi shunaqa bu kartoshka. Izo? Sizlar o'zi chaqloqmiz. Mana bularga ko'zi bo'lsin. Ajoyib ekan, sotuvchimiz asali. Sog' bo'ling. Siridi kartoshka mana pika sovur, mana shuni maydaroq. Shu 5 ming sotyapmiz, turyarmi, beramiz. Sabzilaringiz qanchadan? Sabzilarimiz 5 mingdan beramiz. 5 mingdan yaxshi. Kelinimga aytvorman opa. Bozor juda ham yaxshi joy. Do'konda baba qimmat, do'man. Kelib, xohlaganingiz. Misol uchun, do'konda bitta rastada bo'ladi. Ha, bo'yoqda boshdan oyog'igacha rastada. Xohlagan narsangiz. Xohlagan narsangiz bo'ladi. Bu eshitmaydi. Ko'rdingizmi mana quloqi olazarak bo'lib qolgan. Bu boshqa ish. Eri hozir do'konga boshqa joyga bormoqchi ekan, o'shani kutyapti. Oysi bilan do'kon qilish yoki bo'lmasa bozor qilish umuman qiziq emas. Biz hozir kelinlarga narxi ham qiziq emas. Shu iloj bo'lsa muzday joyga kirsa-yu, o'sha yerdan to'rtta kartochkani olib kelaversa, hamma yon daftarlar. Shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lib qoldi kelinlarimiz. Ko'rmaysizmi? Shu Picasso'izdan o'rtachalaridan 3 kilo tering. Tozalash qiyin emas, mo'jon. Voy, xudojon. Biz nimaga shunaqa savollarni bermagan ekan biz qaynanamizga? Bunaqa savol beramiz deb. Voy, bir hafta o'ylanardik, oxiri baba bera olmasdik bu savolni. Kartoshkani postini yupqaro arching bo'lardi bizada. Ularni qarang, voy, tozalash qiyin emas, men shuba qildim. Suvda iching. Nima gapirdingiz? Mana o'zim bilan o'zim gaplashadigan bo'lib qolganman oxirgi paytda. Voy, dod kelinlarning ostida. Tering, jon. O'sha kartoshkadan tering. Bo'ldimi? Qani tortingchi. Voy, bozorchi. Kichkina bo'lgandir balki. Yo'q, hali bo'lmadi. Voy, hali o'lchamadingiz-ku, qattan bilan o'zim biladim. Ha, yashang. Sotuvchiga shuna naglaz deydi-ku, naglaz biladi hamma narsa. Menga qarang. Ha? Kattaroq, kattaroq. Mayizasini terib tashlamang. Kattaroq, kattaroqdan tering. Qo'lingiz kir bo'ladi. Hech narsa qilmaydi mani qo'limga. Adajoningiz mani. Daha qo'limni ham shundoq ham yaxshi ko'radi. Bo'ldimi? 2 kilo 750 ekan-a. Mana. Ha, yana qo'shib oling. Qo'shingchi. Jonim, sog' bo'ling ulan. Men sotuvchilarga qoyil qolaman. Shuni rostdan ham qarab turib, yo'q hali bor deb aytishadi. Qo'llari taroza bo'lib ketganda ularni sog' bo'lsin ulan. Sog' bo'lsin. Qarang, mana hali bor deganlar rostdan ham hali 500 gram kartoshka yetmay turgan ekan. Yo'q, men shirin so'z sotuvchilarga uchrayman har safar. Yo'q, sotuvchilar o'zi shunaqa shirin so'z, yana bilmayman. Lekin men juda ko'p eshitaman. Foyda, aniq bozorchi bilan urushib ketdim. Bundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi deganlar. Qancha hamma gap o'zimizda bo'lsa kerak. Nima deysizlar? Ha, bo'ldi. Jonim. Jonim, jahonim, keling bu yoqqa o'ting, assalom.
qiziqarli ko'rsatuvimizdagi lavhalar davom etadi. Polizekilar orasida navbatdagi tanlangan mashhur qahramonimiz bu qovoq. Qovoq mavsumiy mahsulot hisoblanib, kuz fasli kelishi bilan do'kon rastalarida ko'paya boshlaydi. Qovoq vitaminlar manbai. Uning tarkibida A, C, K, hazm qilishni yaxshilaydigan, immunitetni mustahkamlaydigan B1, B2, B5 va yana bir qancha vitaminlar mavjud. Qovoq turli xil organlar va tizimlarning salomatligini ta'minlaydigan minerallar, kaliy, kalsiy, fosfor kabi moddalarga boy. Shu bilan birga ko'z qobiliyatini yaxshilaydi, vazn tashlashga yordam beradi. Qaytgancha uning urug'i ham o'zidan-da foydali. Qovoq urug'i teri hujayralari uchun muhim bo'lgan omega-3 va yarim to'yingan yog' kislotalarining koni hisoblanadi. Qovoq urug'ida yurak-qon tomir tizimi faoliyati uchun foydali bo'lgan magniy va kaliy bisyor bo'ladi. Ushbu mahsulot qon tomirlarida spazm paydo bo'lishi va yurak yetishmovchiligini oldini oladi. Xo'sh, o'zi qovoq urug'ini qanday iste'mol qilish kerak? Qovoqdan ajratib olingan urug'larni yaxshilab yuvib tozalang. Salfetka ustidan quritib olgach, 10-12 daqiqa davomida pishirib oling. Olovi esa past bo'lgani yaxshi. Issiqlik qancha kam bo'lsa, qovoq urug'idagi foydali xususiyatlar shunchalik ko'p saqlanib qoladi. Lavhamiz orqali sizlarga foydali va kerakli tavsiyalar berdik. Bizda hozircha shular. Kelin, masdan xafa bo'lmang. Nima deyojon? Telefondan boshingizni ko'tarmaysiz. Faqat yozishganingiz yozishgan videolarga olib yuribsiz men. Men sizni bozor qilish o'rgataman deb olib kelgandim. Bunaqa bo'lmaydi, tamammi? Qara opalar ham kulyapti, kelinlar ham. Yo'q, oyjon, yoningizdan pul ishlatayotganingizga men o'g'lingizga jaloba qildim. Hozir kartangizga tashlab yuboraman. Rahmat, chiroyli. Siz 500 minglik bozor qildingizmi? Men 1.5 millionlik bozor qildim dedim. Tashlab yuboraman. Maladets. Voy jonim. Bu taraflarni yomon qiladi. Bu taraflarni yomon qiladi. Sizlarni sog'sin, bizlarni ko'payib yursinlar. Sog'sinlar. Voy shustrikkina kelinim. Lekin mayli, xatolarini hisobga olmaganda bunaqa taraflar yaxshi. Oq piyozingiz qancha? 5000. 5000. Voy jon, oq piyoz, sariq piyoz, qizil piyoz nima farqi bor? Buni farqi mana bu ovqatlarimizga juda shirin maza beradi. Bu o'zimiz jaydarib piyoz. Bu salatlarga yaxshi. Chuchvaraga, somsaga, xidir kamroqda endi bularni yomon chiqmaydi. Buchi qizil. Bu ikkalasi bir xil. Mazasi oq bilan buni qizil piyozni mazasi bir xil, lekin achchiq emas, shirin piyozda bular. Buni o'zini yesanglar ham bo'ladi, bilasizmi? Tuzlar bilan, nonlar bilan. Voy, lekin yoshligim hamma joyda esim uchib ketaveradi. Haqiqatan o'kiz bir ovqatlaganda mazali bo'lmagan edi. Nima bo'lganda ovqat yo'q, ovqatlarga yaxshi mazali chiqmadi. Mazali bo'lmagan edi. Salatlarga yaxshi jonim. Piyozni ham mana shunaqa razmerni olish kerak, sababi bitta salatga bitta dona piyoz o'zi yetarli bo'ladi. Bunaqa kattasini to'g'rasangiz ortiq qoladi. Yo'q, yomon bo'lib qoladi yarimi. Parvezimi? Rahmat. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy jonim, ana ko'rdingizmi? O'rganing jonim. Sizlarga ko'payib yursin. Rahmat jonim, sog' bo'ling opajonim. Ana go'sh, mana go'sh. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamaysizlarmi? Assalomu. Go'shsiz ovqat ovqatmi, o'rtoqlar? Sizga ham chiroyli. Menimcha, mana buni sirkillab turishidan bu qo'yni go'shi bo'lsa kerak-ku. Hamda jigarli bor ekan, qarang, turinda bor ekan. Voy jon. Sifatiga javobim. O'tgan qabilan tekshirib bo'ladi, mana bu tozaligini qarang, zo'rligini. Doim tekshirishadi. Xo'p, biz endi bozor bo'lib go'shtni olishimiz kerak. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Go'shtlaringiz yangi ekan, bugun so'yilganmi? Bular molmi? Xo'p, bizga ro'zg'or bob kerak. Oshga, sho'rvaga. Bu hozir qo'ymi? Ojon. Mol go'sht olib yuring. Yo'q, mol go'sht olamiz, lekin qo'yni endi o'sha osh qiladigan kunimiz eringizga yetasiz. Unga yangi so'yilganini olib kelib beradi. Bizga mol go'shti berasiz. Shu ro'zg'or bob qilib yuring. Bitta ovqatli bo'lmasin-da. Shu bir haftalik bo'lsa yaxshi. 3-4 kilo olamiz. Juda chiroyli, juda zo'r. Qani orqasini o'g'iringchi. Eski emasmi? Qassoblar ham juda zo'r bilishadi-da. Qanaqa go'sht olinishi kerakligini. Lekin tushga bilan qo'rib yesang hojam. Oh, oh. Yegisi keldi-da, keldim. Zo'r. Shuni torting bizaga. Mana shu suyaklarini kichikroqlaridan qo'yib beravering, xo'pmi? Chunki sho'rvalarda qaynaganda ham qozonlarda juda bir
lunda deb bo'lib chiqib turmasin-da maydalab berasiz-a o'zingiz. Yaxshi. Yaxshi. Bo'ladi. Necha kilo bo'pti? 4 kilo 700 gram bo'ladi. 5 kilo qora qilaylik. Shunda kilosini necha puldan berasiz? 95 mingdan. 95 mingdan bo'lganda 5 kilo qora qolamiz-u, lekin 95 dan bermaysiz. Shirinroq, chiroyliroq qilib berasiz. Aysa kichiroq qo'yib beraman. Hali uchib. Siz endi to'g'ri chiroyli go'sht qo'ydingiz lekin juda ham. Endi hammasi lahman bo'lib ketdi-da, iloji bo'lsa sal ozgina suvga aralashganroq bo'lsa yaxshi bo'lardi, chunki har bir suyuq ovqatlar qilinadi. Shuni beraman mana. Mana qaynatma sho'rva yaxshi bo'ladi. Qani mayli, 4-chi bo'lmasam qancha bo'lib ketar ekan? Qancha bo'ldi? 165 ming bo'ldi. Ya, ya, akajon. Keling, ana o'zi to'g'risini aytaman. Go'shtni bizlar uyda erkaklar oladi-da, ba'zi erkaklar yaxshi farqlab boradi. Men o'zim farqlab bora olmayman. Men shu go'sht olsam talashib o'laman-da. O'shanda meni aytgan narximga qilib bering. Hali uyga borib erkaklardan ham gap eshitmaylik. Mayli, mana hozir 95 mingdan bo'lganda ham hozir 4 kilodan oshiq go'sht bo'ldi. 460 ming emas, 420 ming beraman. Abi bozor ishlaringlar. Qassoblar lekin kelishsa bo'ladi qassoblar bilan. Lekin to'g'risini aytaman, men go'sht olishga o'zim ham juda no'noqman. Qaysi joyini olayotganimni ham bilmayman. Qo'y go'shtlar ham bering. Qo'y go'shtlar ham berasiz, ha? Qo'y go'shtdan ham hozir qiyma ham olishimiz kerak. Bozorbob degan. Aha. Qancha bo'ladi? Nechpul qo'y go'shti? 120 ming so'm bo'ladi. Nimani qo'y go'shini? Qo'y go'shini kilosi 120 ming so'm. 65 mingga ko'rdik-ku hozir bozorga kirib kelayotganimiz. 65 mingdan ham go'sht bor, masalan, Qozog'iston choyiga qarab, masalan, biz o'zimiz suyultirgan qo'yib, 65 ming so'm. Yo, bo'lmasa, hozir men qo'y go'shti ola olmayman. Mol go'shtini o'zini olib ketaveraman, erkaklarimiz o'zlari olib ketar ekan. Mayli, bo'ladi shuni o'zi. Azizlar, go'sht tanlashda, lekin men rostdan ham adashaman. Uni biladigan odam olgani yaxshi. Men kelinimga hozir o'zim bilmagan narsa maslahatini ham bera olmayman, albatta. Lekin chiroyli go'shtlar bor ekan. Ro'zg'orga olingandan keyin bir haftalik, 10 kunlik go'sht olinadi-da, baribir iloji yo'q. Hozir 10 kunlik go'shtimizni oldik. Xudo xolisa, endi qiymalarimiz, jigarlarimiz u delikatesligiga o'tamiz. Rahmat sizga, sog' bo'ling, salomat bo'ling, bozoringizni bersin. Jigaringiz nechpa? Beramiz. 50 mingdan. Sizlarga qancha? Bu qancha kerak sizlarga? Sizlarga o'ziga 1 kilo kerak. Tiliz qancha? 50 kilosi 85 ming. O'zi nima qiladi buni? Voy, bu rosa gemoglobin ko'taradi, ayniqsa sizga kerak. Jigar ham kerak. Dumba qancha? Dumba 85 kilosi. Xo'p, dumba 80. O'zgardi, tursam bo'ladimi? Oyjon. Bo'ladi. Mazasi qochyapti. Bu ishdan qolganjon. Dumba nechpa? Siz bormi do'stlar? Yo'q, kelinim sal nimaroq. Nima deydi? Hozir shunaqa payt. Ha, shunaqa paytlari. Xo'p, dumbadan qancha? Dumbadan 1 kilo, tilingizdan 1 kilo yoki bitta butunini olursammikan? Bundan o'zi butun sotiladi. Ha, butun sotiladi-da. Sotilmaydi. Bu hozir mana shu butun necha pul bo'ladi buni? Butuni 150 ming atrofida, 130 ming atrofida bo'ladi. Jigaringizchi? Jigaringiz 50 ming kilosi bo'ladi, u tortib bo'ladi 1 kilo. Bundan ham 1 kilo berasiz. Dumbadan 1 kilo berasiz, tilni keyin bemalol alohida boshqa olib ketaman. Shunaqa. Tilib turinglar, gemoglobingiz zo'r, jigar. Endi ko'pchilik aytadi, jigar ko'pchilik nimagadir maslahat bermaydi. Biz ham o'zbeklar, lekin hali jigarga bir narsa bo'lganini eshitmaganman to'g'risi. Sog' bo'ling. Bozoringizni bersin, rahmat. Kelinim yo'qolib qolmasin, qayerga chiqib ketdi, ikki mazasi qochib qoldi-ya unga. Chiqamizmi? Shundan xabar olib qoling. Rahmat hamilaga, sog' bo'linglar, bozoringizni bersin, rahmat. Bozorda har xil ovoz. Arzinku тоже пусть готовит эти коробки. Покупайте, да? Да. Какой именно? Вот это. Это полезно или что? Просто это не таких полезно. Нету, да, это дома? Просто у меня такой дома нет. А, все понятно. То есть это любите? Три сорта есть у меня, ага. Бегония. Это знаешь, какая бегония? Да. Болотная. Это сорт болотный. Понятно. Вот она мне нужна. Она сейчас ее заберет. Да? Ничего не сделать, сейчас заберет. Спасибо. Ассаламу алейкум. Gulni ham farqiga borish kerak. Ko'rdinglar, mana aytyapti, begonya guli, lekin bu botqoqda o'sadigani. Bunaqasi uyimda yo'q deyapti. Erkak kishini shunchalik gulga mehr qo'yishi bu bilmadim, bu zo'r narsa bo'lsa kerak. Bilasizmi, rus xalqi mana shu gullarni juda ham yaxshi ko'radi, ajoyib. Ha, bizaga faqat ana zo'r bu buket bo'lsa bo'ldi. Uyimizda lekin bunaqa gullarni bo'lgani yaxshi.
Kartoshka haqida ma'lumotlar. Kartoshka dengiz ortidan keltirilgan sabzavot bo'lib, 17-asr o'rtalarida Janubiy Amerikadan Yevropaga olib kelingan. U haqidagi yana bir qancha ma'lumotlarni ushbu lavha orqali e'tiboringizga havola etamiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, har bir inson o'rtacha hisobda yiliga 80 kg kartoshka iste'mol qilar ekan. Kartoshka tarkibida ko'p turdagi mikroelementlar, B guruhidagi vitaminlar, kaliy, rux va magniy moddalari mavjud. Shuningdek, kraxmalga boyligi sabab organizmga quvvat bag'ishlaydi, a'lo darajada to'yintiradi. Kartoshka yurak va buyrak kasalliklaridan aziyat chekuvchi insonlar uchun tavsiya etiladi. Uning sharbati qabziyat va gastritni davolashda qo'llanish bilan birga oshqozon yaralarini bitishiga ham yordam beradi. Kartoshka qaynayotgan suvga solinsa, uning tarkibidagi C vitamin ko'proq saqlanib qolinadi. Posti bilan pishirilgan kartoshka eng foydali hisoblanadi. Agar sabzavot yangi kavlab olingan bo'lsa, uni hatto posti bilan ham yeyish mumkin. Salat uchun kartoshkaning qattiq navini ishlatish lozim. Uzoq vaqt davomida saqlangan kartoshkani faqatgina qaynatilgan va tozalangan holda iste'mol qilish lozim. Kartoshka yuqori kaloriyali mahsulot sanalgani sabab dietologlar kuniga 200 grammgacha, haftada esa 2-3 kun davomidagina kartoshka tanovul qilishni maslahat beradilar. Bizda hozircha shular. Qalampir munchoq yedi buni. Yesa bo'ladimi? Buni yesa ham bo'ladi, bu shirinroq bo'ladi-da endi baribir ham. Buni endi mana shunaqa iplarga tizib, ilib qo'yishadi. Bu go'zallik uchun qilinadi bu narsa. Hech bir irim sirim uchun emas. Bu endi ovqatlarga yoki bo'lmasa mana shu pachuqaga qo'shaman desangiz ham bu o'rtaroq shirin bo'ladi-da, bu to'g'rimi opa? Yo'q, o'ta achchiq. O'ta achchiq ham shirinroq. O'shaning uchun ham menimcha buni ko'pincha ko'rmaganman-da, birorni bu narsaga solishgani. Yo'q, tushunmadingiz gapimni. Aynan bu rosa xaridor birligini ko'rmaganman demoqchiman. Kam olishadi-da bundan, to'g'rimi? Aynan, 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 aynan. Ketdik. Bo'yningizga munchoq qilib ildirib qo'ysam bo'lar ekan. Yaxshi o'tirib turinglar sal. Sog' bo'ling. Azizlar, mana bugun biz Farhod bozorini rosa-rosa kezdik. Hamma rasalarda bo'lib chiqdik. Hozir mana ulgurmagan joylarimiz ham bor, mana quruq mevalar. Bugun endi aynan ro'zg'orbob bozor qilishimiz uchungina kelganidek, ya'ni o'sha sabzi, piyoz, guruch, yog' degandek. Va bu yerda shukrlar bo'lsa, mana hozir hammasini qilib oldik. Bu ko'rsatuvimizga ozgina foyda bersin degan maqsadda, azizlar. Kelinim endi boshdan oyoq do'konga boramiz, do'konga boramiz dedilar, lekin mani bugun do'konga olib bormadilar, chunki hamma ishimizni bozorni o'zidan bitirib chiqib bo'ldik. Xafa bo'lmadilar degan umiddaman. Menga lekin bozor juda ham yoqdi. Hamma narsa yeb ko'rib talashib olsa bo'ladi. Bizmi? Hozir men hal etganimdek, misol uchun do'konda bitta rastada bo'ladi. Bir xil yoki ikki xil kartoshka bo'ladi. Bozorda bir boshidan oyog'igacha kartoshka yoki piyozlar hammasini tanlab olishingizga ruxsat beradi. Hamma narsani xullas bozordan qilsa bo'ladi o'rtamiz. Lekin yana o'sha gap, azizlar, tanlov o'zingizda. Bizdan ko'ra yaxshi bilasiz qayerdan bozor qilish kerak ekanligini. Bozorni zo'r joy ekanligini ham yaxshi bilasiz. Bozoringizga baraka azizlar. Ko'rsatuvimiz maroqli bo'ldi, sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Va yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, hozir bozorda ko'rganlar, kecha yaqindagina bizni xonadonimizda to'y bo'lganida kelinlari Sadoqatxon bo'lsa kerak deb o'ylashdi, lekin aslida kelinim bula Sadoqatxon mani bu ko'rsatuvdagi kelinim. Hayotdagi kelinim emas, balki singlim bo'ladilar, lekin aynan Sadoqatni ham yaqinda to'ylari bo'lib o'tdi. Baxtli, saodatli bo'lsin go'zalim. Sog' bo'lsinlar. Endi biz ozgina obrazga kirishdik. Ko'rsatuv davomida har xil xayollarga bormaysizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar. Hamma o'ziga kerakligini ko'rsatuvdan oladi degan umiddaman. Yana chiroyli ko'rsatuvlarimizda ko'rishamiz degan orzuim bor, havasim bor, niyatim bor. Sog' bo'linglar, hammangizga xayr. Qani kelin poshsha, bir oldiginamga tushinchi. Menga qarang, boya nima dedingiz? O'g'lim. Qo'llari g'adir-budir bo'lsa, menga qaramay qo'yinglar, urishib beringlar dedingizmi? Shundoqqina menga telefon qilib bering hozir. Ajon, mana qara. Aytguncha, yuzimdan chiqdi. Ukajon, sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qaray mana, og'irimizni yengil qilib aravadagi yigitlarimiz Mercedes topib chiqib beryapti mashinamizga. Hamma bozorligimizni sog' bo'ling. Biz juda ham xursand bo'ldik sizga. Sizni ham mehnatlaringizning rohatini ko'ring ukajon. Xizmatingizning narxi bilan kelishmadik. Bu necha pul bo'ldi? Qancha beraman? 1000 dan chiqardi. Xo'p, qancha bo'yapti o'zi? Ya'ni? 1000 dan. Sizcha 10000 so'm bersam xafa bo'lib qolasizmi? Xafa bo'lib qolasiz. Nech pul bersam xursand bo'lasiz?
Bitta bozor pulimiz. Qarang, mana yigitlarimiz narxini aytishmaydi, lekin bizani ham ko'nglimiz og'rishini xohlashmaydi-da. Nima bo'lganda ham bularni ham rozi qilishimiz kerak. Sog' bo'ling, ukajon, hozir mashinaga boramiz, narxlarni kelishib olamiz. Rahmat sizga. Yana shu jumladan bozor ma'muriyatiga ham o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. O'sha xavfsizlikka ma'muriyatdan biz bilan birga yurgan yigitlarimizga hammasiga kattakon rahmat. Sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat. Ketdik.